Assalomu alaykum, Adiy Abzor kanalining muhtaram obunachilari va biz doim kuzatib boradigan obunachilar. Mana kanalimizda kecha Penoblokdan qurilgan 2 etajli uydan chiqaring, proyektini ko'raylik deganlar uchun mana o'zimizda akamiz Penoblokdan uy solgan. Uyni mana bitkizib, tayyorlab, bu tomonini fasadini ham chiroyli qilib qo'yibdi. Hozir proyektini, nechta xonaligi, qanaqa bo'lgan fasadini, hamma yor narsalarini qo'limizdan kelgancha yoritib o'tamiz. Juda chiroyli proyekt uchun hozir pastda 11 ta xona, tepada 3 ta, ofshi 14 ta xona bor. Aziz obunachilar, bu uyga qancha rasot ketganini, qancha blok va qanaqa metrligini biladigan odam yo'q ekan, ammo menga bu yoqib qolgani uchun sizlarga bir baham ko'ray degan maqsadda proyektlarni ko'rsatib va qanaqa qilib fasad qilganliklarini ko'rsatib o'taman. Va ushbu videoda sizga klass bosib qo'yinglar. Klasslarning soniga qarab, agar sizlarga bu video qiziq bo'ladigan bo'lsa, egasini topib, qancha blok ketgan, qanaqa razmerda, umuman proyektini, hamma narsasini aniq qilib va ushbu uyni necha pulga bitkazganligi haqida ma'lumotlar olib videorolik chiqaramiz. Tez kunda chiqadi agar bu videoda likelar soniga qaraymiz. Qani bo'lmasa videoni tomosha qilinglar. Inshaalloh xizmatdamiz. Xo'p, hozir bu tomoni 21 ga 12 metr ekan. Birinchi sizlar hozir tepani hali bitkizmadi, penoblokka turibdi-kan, shuni tepadan boshlab sekin ko'rsatib o'tamiz xudo xolasa. Xo'p, mana bu tomondan lesnisadan chiqilar ekan. Mana bu tomonda eshik. Eshikdan kelgandan keyin ikkinchi etajga bu tomondan chiqar ekan. Bu birinchi etaj, bu ikkinchi etaji. Hozir sizlarga ikkinchi etajga yetamiz. Bu ikkinchi etaji. Ha, bu televizorga chiqadi. Xo'p. Bu xona ikkinchi etaj sal bitkazilmabdi-da? Ha. Mana bu o'zimiz mana shu blok. Menimcha taxminan bir 3000 ta atrofida penoblok ishlatgan bo'lsa. Bu taxminan bu narigi tomoni. Xo'p. Tepada 3 ta xona ekan. Katta-katta xona qilingan ekan-da, bu bolalar xonasiga o'xshatib. Shunaqa. Bu hozir 7 ga 7 mi? Shunaqa ma katta xona ekan-a bu. 7 ga 7 xona. Qani bo'lmasam ketdik bu tomonga. Bu yerda chiroyli tushgan, tepa ikkinchi etaj ham keng, balkonli bo'lib. Bu tomon ham darsga ketgan bu tomonga. Betkichini xona. Suvga? Ha. Suv hali katta yerni bu narsalar turadigan joymi? Ha, dush bu narsalar. Ha, bo'ldi. Dush bu narsalar turadigan xona. Bu tomonda ham eshik bormi yo? Yo, derazami? Derazani yopib qo'ygansizlar-da? Suv ushlab qolibdi. Ha, ha. Mana shu yerda suv turdimi hozir? Mana shu yerda montaj qilingan ekan-da pastga? Ha. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana shu yerdan pastga montaj qilingan ekan. Tomni nima deb tunkada yopdinglar? Ha. Bo'ldi, tunkada chiroyli chiqdi. Xo'p, bu ham narigi birinchi xonaga o'xshab ekan-da. Undan sal katta. Undan sal katta. 7 ga 6 mi? Shunaqa xona ekan. 8 ga? 8 ga 7 mi? Ha, 8 ga 7 xona ekan. Bu ikkita derazasi bor. Xo'p, mana. İkkita derazasi bor ekan. Bu tomon, narigi tomon. Ha, bu narigi tomonda zakan bor. Zakan bu tomonda. Xo'p, mana. Bo'ldi shu xolosmi endi xonani? Ha. Boshqa xona yo'q-a? Fasadi travertinda bo'lgan. Bu travertindan oldin bir qator aniq qilib murdinglar-da, to'g'rimi? Rotni tartdinglar, keyin travertin qilib qo'ydinglar. Shovru bu narsa chiqqan yo'q-a? Qachon bitdi o'zi bu yer? 1 yil bo'lmadi hali mo. Noldan boshlaganiga. Hali noldan boshlaganiga 1 yil bo'lmadi. Mayda 1 yil bo'ladi. Mayda 1 yil bo'ladi. Uje birinchi etaj polni yashaydigan holatda bo'ldimi hozir? Hali odam bor, shuning uchun past birinchi etajni ko'rsatib o'tmaymiz. Shu so'raganlar uchun o'zi bo'ladimi, qurilyaptimi ikki etajli uylar degan savollar ko'p bo'ldi. Shuning uchun bu videomizni sizlar uchun tayyorladik. Uyda proyekti zo'r tushgan. Bu tomonda mana mashinada kelib, bu tomonda ikkinchi etajga primachi ketaradi. Past odamlar bezovta qilmagan holda ikkinchi etajga chiqadilar. Shunaqa aziz obunachilar, kanalimizda mehmon bo'lsanglar, obuna qo'yasizlar va
Klas tugunchasini bosib qo'yasizlar. Kommentariyada keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini albatta yozib qoldiring. Biz yana shunaqa uylardan topib, videorolik qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu uyimiz ham bitta akamiz iltimos qildi. Shunaqa ikki etajli penomordan qurilgan uylardan chiqaring deb. Buni hozir podval ham bor ekan-da. Podval ham bor ekan. Penobloydan uy quraman deb so'raganlar uchun penobloydan yangilik, ya'ni 40 lik. Razmeri 40 lik, urganingizda 40 yo'tal uradi. Bilgan bo'lsanglar, nargilarning razmeri 30 6020. Buni razmeri 52 40 20. Bu tomoni uraverasiz, sepa 20 ko'tariladi, bu tomoni 40 bo'laveradi. Zo'r bo'ladi, chunki bu zakazga qo'yilyapti hammasi. Bitta akamiz iltimos qilib tayyorlab tursang, yana bitta akamiz zakaz berdi. Bir 3000 tacha shunga zakaz berilgan. Xolasanglar bu, xolasanglar bu. Narxini bir xil qilib beraveramiz. Narx 9000 dan kelasi ham. Ozgina qimmat bo'lishi mumkin, lekin biz arzonlashga harakat qilmaganmiz. Qanaqa retsept bo'lsa, shu retsept bo'yicha qilamiz. Ko'rgandan keyin zo'r pishib oladi.